Spark so'ragan obunachilarimizga 2021-yilda ishlab chiqarilgan Spark. Yangisidan so'ragan obunachilarimizga mana-ki yangisidan 2021 Spark so'ragan obunachilarimizga 2012-yilda ishlab chiqarilgan Spark. Variantiga kelsamiz nima kerak? Ikki bura. Ikki bura esa variantiga kelsak bo'ladi. Akalar yana mana Spark so'ragan obunachilarimizga 2019-yilda ishlab chiqarilgan Spark mana. Matiz so'ragan obunachilarimizga 2004-yilda ishlab chiqarilgan Matiz mana. Matiz so'ragan obunachilarimizga 2008-yilda ishlab chiqarilgan Matiz mana kerak. Matiz so'ragan obunachilarimizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan Matiz mana kerak. Mana kerak yana Matiz so'raganlarga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Matiz. Matiz so'ragan obunachilarimizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan Matiz mana kerak. Mana yana Matiz so'ragan obunachilarimizga 2005-yilda ishlab chiqarilgan Matiz mana kerak. Variantiga ham kelishamiz. Boshdan qachasini bersa 20 million. Mana Matiz so'ragan obunachilarimizga 2004-yilda ishlab chiqarilgan Matiz. Variantiga ham kelishamizmi aka? Boshdan ozroqini bering. Ko'ramiz. Nima kelsa bo'ladi? Damas so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Damas. Damas so'ragan obunachilarimizga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Damas. Damas so'ragan obunachilarimizga 2020-yilda ishlab chiqarilgan Damas. Mana Damas so'ragan obunachilarimizga 2019-yilda ishlab chiqarilgan Damas. Spark so'ragan obunachilarimizga 2021-yilda ishlab chiqarilgan Spark. Yangisidan so'ragan obunachilarimizga mana-ki yangisidan 2021. Oldin bir ocharasmi aka? Hozir oldin bir ko'raylik aka mana. Hali hech qanday gaz pas qo'yilmagan. Mana motorlar hammasi. Hali sistema esa hammasi yangi. Gaz yo'q hali aka hech qanday. Hop, balonlarga keladigan bo'lsak, 12 lik diska balonlar. Xolot chiqqan. Aha, eshik ochiqlari, poliklar. Aha, rulam ko'tarib tushgan pastga. Pastga tushib chiqadi mana. Yana abagrev dena. Qiziydigan variantidan ekan. Probeg qancha bo'lgan ekan aka? 5 probeg. 5 probegmi hozir? 5 probeg ekan avtomashina. Mana, hamma tarafini ko'rib tushdi. Pultup chiqqan. Ko'rsak bo'ladimi? Ana. Ha, mana ki kavtlari. Kulitni. Koltki yoshat chiqarganda. Mana orqa eshik ochiladi. Etak yangi mashina, mana ko'rsatyapsiz shartdan. Narx qancha bo'ladi aka? 88. 88 million narx qo'yishat, kelishsa bo'ladi. Variantiga ham beramizmi yo'qmi? Boshdan qanchasini bersa? 50% ham bersa bo'ladimi? Yo 30% 40% ga ham gaplashamizmi? 50% oxiriga. 50% bo'lsa variantiga ham kelsa bo'ladi. Telefon nomer shumi? Telefon nomer 97551500 raqamlari mana. Spark so'ragan obunachilarimizga 2012-yilda ishlab chiqarilgan Spark. Deba. Assalomu alaykum. Mana eshik ochiqlari, orqada mana konteynerni qo'shib qo'yibdi ichkarida. Oldini ochib qo'ysak, probeg 84000. Transform bosib o'tgan. Salonda rejalar qilishadi hozir. Motorlarni ko'rib o'tsiz. Yo'q, ana aka. Qizib kerak aka. Nima qana bormi? Motorlarni sotmoq qilib hammasi yangi. Mana shu tarafdan ko'rinishi. Balonlar ham ishlab qolganlar. Hozir mana orqasini ochamiz. Orqasini biroz ocharasmi aka? Ko'tarib oling. O'zar aka, o'zar. Mana metani bor ekanlar. Zapas balonlari hamcha bor. Zapaskalar hammasi bor ana aka. Chiqaradi. Aka narx qancha bo'lyapti aka? 52-53 qilib bermayapsiz. O'zi qancha qo'ygansiz aka? 58. 58 mingdan narx qo'yishgan avtomashinaga. Kraska tozami aka? Kraska ham toza. Variantiga ham kelsamizmi aka? 21. 21 bo'lsa variantiga ham kelsak bo'ladi. Telefon nomer aytib qo'ying. 91. 91 qoldi bilan. 911. 911.
83 37. Hayır ki ya? Denovda o'zimizda. Akada yana mana sport so'ragan obunachilarimizga 2019-yilda ishlab chiqarilgan sport ekani. Bu sportda ham hech qanaqa mana gaz qo'yilmagan ekan, aviya sistema hammasi bor. Motorlar 1.25 motor, bilamiz hammamiz. Akada narsalarimiz hammasi ham yuribdi. Balonlarimiz almashtirilgan yumshoq balonlar qo'yilgan. Zavodskiyami? Ha, zavodskiyami. Mana ishlar shubalari, poliga hammasi bor. Qabul qilinmagan avtomashinaning probeg qancha bo'lgan ekan? 36700. Ana, ko'rindi. Antradorlarimizgacha bor. Orqasini ochib qo'ysak, orqa eshiklar chiqadi, orqada ham poliklar hammasi bor. Yangi. Orqani hozir ochib ko'ramiz. Hola. Benzinda yuribdi, mana zapas balonlar, damkrat balon bo'lib hammasi joyida. Chiqadi aka. Bugun chiqadi. Narx qancha bo'ladi aka? 80 million narx qo'shib. Variantiga ham kelishamizmi? Yo'q, narxiga kelishamiz. Telefon nomerini aytib qo'ying. 90lik. 225. 62-66. Qayerdagi edi? Termiz. Termiz tumani mashinasi. Matiz so'ragan obunachilarimizga 2004-yilda ishlab chiqarilgan Matiz mana keldi. Oldini bir ochib qo'yamizmi aka? Ochiqmi? Ochiq ekan. Propan bor ekanda. Propan o'rnatilgan avtomashina ekan. Motor oldida mashq qilib turibmiz. Aka, motorlarda kamchilik yo'qmi aka? Yo'q. Balonlarimiz hozir yangidek. Hamma eshik ochiqlari mana Matiz yozuvlar bor. Ha, poliklar yaxshidan qo'yilgan, chiqollar ham yaxshi bor, almashtirish sharti emas, yangi. 401 000. 401 000 probegini ko'rimda. Qancha probegi? Xo'p. 400 000. 4 kilo. 4 kilo. Qasam ochib qo'yam. Orqa eshik ochiqlari, orqada ham poliklar hammasi bor. Orqa tomon bu yog'ini ham ko'rsatsak, ochib o'tmaylik. Mana tabletka. Propani bor. Aka, kraskasi qanday ekan aka? Usti bir rasid bo'lganda. Nima rasid bo'lgan propani? Narx qancha bo'lyapti aka? 30 deyapti. 30 million narx qo'ysa. Variantiga ham kelishamizmi aka? Variantiga yo'q. Variantiga yo'q. Narx bo'lsa kelishsa bo'ladi. Qayerdagi? Denov shahar. Denov shahar avtomashinasi. Telefon nomerini aytib qo'ying. 90lik. 90 kodi bilan. 053. 01. 92. 92. Savdo pul turibdimi? Qancha yashab turibdi? 25 pul. 25 pul. Matiz so'ragan obunachilarimizga 2008-yilda ishlab chiqarilgan Matiz bo'ladi. Unga ham avtomashinaga propan o'rnatilgan. Ko'rdingiz, motor hovuzlari hammasini yaxshi holatda turibdi. Balonlari yangi. Bir tarafdan aynan akadan bor ekan, bir tarafdan ko'rsatib o'taman. Mana eshik yaxshiliklari, poliklar bor, chiqib bo'lmagan. Probeg qancha bo'lgan tog'a? 126. 126. Orqalarini ko'ramiz. Mana, o'rta eshik yaxshiliklari. Orqada ham poliklar hammasi bor. Orqada tabletka propan. Ko'rinishlari. Orqa tomondan to'liq ko'rinishi. Narx qancha bo'ladi ekan bunaga? Narxini ham 33 beramiz. 33 million narx qo'yishyapti, tushib beriladi. Kraskalar tozami? Orqasiga bozroq pitnasi bor. Orqaga bozroq pitnasi bor. Variantiga kelishamizmi? Bir oygacha kelsak. Bir oygacha kelsak bo'ladi. Savdosi qancha bo'lib turibdi? 28 tilda. 28 tilda berilmoqda avtomashina. 28 dan jicha deb bo'lsa kelishaveramiz. Telefon nomeri aytib oling. 94lik. 94lik? 263. 0731. 0731. Matiz so'ragan obunachilarimizga 2010-yilda ishlab chiqarilgan Matiz bo'lgan ekan. Nima gazlar o'rnatilganmi aka bunga? Benzindami? Hozir ko'raylikchan. Kraskalar tozami aka? Kraskalar tozami? Motor kamchilik yo'qmi? Motor motor? Yo'q, motor nimasi bo'lgan. Balonlarimiz. Hozir salonni ko'ramiz akalar. Salon eshik yaxshi bo'ladimi aka?
Kolegler var, hala çıkanları yan var ekemen. Çıkanlı üstüden sarfı yüz koyuşken para bek. 213.000. Ne? Aha, böyle ki. Bana arka tamamlarda ha. Koleglerimiz şaması var. Narf kança böyle yapıyorken ege? 36 milyon narf koç yap. Varianti gibi var mı ama? Yok, varianti yok. Fakat narfti gibi basit gelişse böyle de. Qayerdagi bu? Denodiki mi? Yok. Denodi o'zinisi. Narx qancha bo'lyapti? Savdosi. Savdosi 32 million bo'lyapti. Savdosi 32 million bo'lyapti. 32 dan ozroq tepa bo'lsa kelishsa bo'ladi, ha? Kelishsa bo'ladi. Telefon nomer? 90lik. 90lik. 267. 37-07. Mana akalar yana Matiz so'raganlarga 2009-yil ishlab chiqarilgan Matiz. Metan osmonga qilingan shu avto mashinaga. Ha, ko'rdingiz motor. Qolganlardan chaqlarini. Akinatorlar emas, yangi. Bugun joyda kraska. Kraska emas toza. Radno turibdi. Aha. Ikkita bu yerga sepilgan. Ikkita bu yerga sepilgan, qolgan joyda radno turibdi. Bu yerda. Bilaman. Bu joylarda apasini ko'rdim. Mana ke Pioneer magnetofon, probek 55 ming. Bo'lgan ekan. 23 Olsana ki, orta zamanı görmüşsün ha. Bana bir tane bu. Orta zaman. Narx kança bile yaptı ki? Narx 35 yapmış. 35 milyon narx koca. Varianti kim? Varianti yok, narxı kalmış. Narxı kalmış yani sokak. Hayırdı ki? Den oldu özünü. Den oldu özünü. Sağdası kaç yaptı ki? 32 milyon. 32 milyon sağdası böyle yaptı. Verilmedi mi? Yok. Sağ olası bir. Sağ olası gelişemize. Telefon ne? 97'lik. 97'lik. 809. 809. 00. 00. 66. Bana Matiz oraya gönü bunaşlarımız gibi 2004 yılda işler çıkabileceğim. Matiz ne gele. Bunu açık versek. Propan. Tamam şimdi de. Motorlarımız havaçlar. Motorlarda kamçılık yok mu? Bir ama yemeydi, şikayet eken bir şey yok. Balonlarımız kurtulmaz. Çıxalıklı kırıptı hala, eşit verildi. Sonra eşit aşıkları polikimiz var. Çıxal. Çıxalam kılınken hafta maşinede. Çıxal almaçlar şikayet. Barları bor. Bura bir 254.000 km masrafını basıp ötken. Ondan taşları full torna kılınken hafta maşinede. Hadi sistem alacağım. Qayiq qarshilari mana aka, qola ham poliklarimiz bor. Mana bu chiqol, mana bu chiqol qilingan, lekin chiqollar tamom bo'lib qopti aka. Orqa tomondan nima? Mana aka tabletka. Propan. Kraska qanday ekan aka? Kraska pol yuqqa sepilgan. Aha, pol yuqqa sepilgan. Udar bo'lmaganmi aka? Udar yo'q, unaqa shart udar. Aha, udar. Narx qancha bo'lyapti? 75 milyon narx qo'yishyapti. Savdo bo'ladi avtomashina. Variantiga ham kelishamizmi aka? Boshdan ozroqini beraman. Ko'ramiz. Nima kelsa bo'ladi? Kelsa bo'ladi. Telefon qilsak gaplashsak bo'ladi. Telefon nomerlar? 88. 553. 2373. Qayerdagi? Uzun tuman. Uzun tuman. Mana yana Matiz so'ragan obunachilarimizga 2005-yilda ishlab chiqarilgan Matiz modeli. Hop, bu avtomashinamizga metan o'rnatilgan. Hop, bu tomon gemoraylarni ko'rsak, gemoraylarimiz yaxshi holatda turibdi. Balonlarimiz nodiroq idirilibdi, bularni olish kerak. Bu ko'rsak, nikeldan qilingan, qaysi hammasi. Hop, polik chiqolamiz, hammasi bor. Probek qancha bo'lgan ekan? 177 mingmi? 177 ming probek qapdagi. Ana tashlab qo'yishdi. Salonda hatto magnitofon ham emas ekan, aytma, Pioneer ma? Pioneer magnitofonlar qo'yilgan. Orqasini ham biroz ko'rsak. Orqani biroz ochasizmi aka? Mana. Orqada ham polik chiqolamasini ko'rib turibmiz. Kolonkalarni yaxshidan qo'yilgan. Ay, 99.590 10 24. Mana orqasi. Zapaskalar hammasi bormi aka? Narx qancha bo'lyapti? 28 yapsa-da. 28 million narx qo'yishyapti. Kraskasi qanday ekan? Bo'lganmi yo? Kraska joylari bormi? Kraska joylari necha foizlar? 50% to'g'ri. 50% kraskasi bor. Unda strashn udarlari bo'lmaganmi aka? Yo'q, oldi, hammasi to'g'ri. Aha, hamma joyi to'g'ri. Variantiga ham kelishamiz?
Boshdan qachasini bersa? 20 ming bo'ladi. Boshdan 20 ming bo'lsa, qolgan variantiga ham kelishamiz. Telefon nomeri ayting aka. 99lik. 590. 10-24. Matiz olgan obunachilarimizga 2010 yilda ishlab chiqarilgan Matiz onakalar. Metallarimiz sanoqqa qilingan, matolarimiz ham ochib ko'rib turamiz. Mana bu modellar. O balonlarımız yangi balonlar. Onda desek. Sigaretlar, poliklarımız var, çorlu. Onası bor, probek 87.000 ekan. 87.000 probek bor. Hop, salonda yana boshqa zamonimiz. Orqasini olib turamiz. Orqasi sigaretlar. Orqadan polik chuqur hammasi bor. Hop, magnetofonlar, kinetkalar. Ana, orqani bir ochib ko'rsak bo'ladimi aka? Metallari. Shvestalik metall, gaz balonlari hammasi bor. Balonka, balonka, metan, ketan. Kraskasi tozami bor? Kraskasi bor. Ketmasi, ana toshli panjaraydi bor. Mana shu yerga tekkanda tosh. Ha, mana yerga tosh tekkan ekan mana. Kirlar oldida ketmasi bor. Aha. Narx qancha bo'lyapti? 6 deyapti biz, kelishamiz. 36 million narx qo'yishyapti, kelishiladi. Variantiga ham kelishami? Yo'q, naqd kerak. Naqd faqatgina. Qayerdagi? Dino Amir Temir izdan. Dino Amir Temirda avtomashinasi. Savdosi qanchagacha bo'lyapti? Tog'a bermay qolganlaringiz. 32,5 bo'lyapti. 32,5 million savdosi berilmayapti. Telefon nomerini aytib qo'ying. Telefon nomerini aytdi, Jahon. 90 kodi bilan. 248 0253 Damas so'ragan obunachilarimizga 2020 yilda ishlab chiqarilgan Damas so'ragan. Qarasa odamlar bo'lgan, chetdan tik. Xo'p, balon radnoy balonda turibdi. Hozir ichki salonni ko'ramiz. Mana ichki salon eshik ochishkalari. Qopolik chiqalar qo'yilmagan, yangida. Yangi. 281 km. Oldisiz ham hammasi o'zini. Metallari bormi yo'qmi aka? Orqalarini bir ochib ko'ray. Uzr merofta. Hammasi. Kapaklari ham bor ekan. Chekishni yaptiraylik. Orqada. Metan qo'yilmagan. Shunda men sizning nomingizni bilib chaqirsam noqur bo'ladi. Aka narx qancha bo'lyapti? Narxi 80 million so'm bo'lgan. Bo'lsa 80 million. Oxirgi narx 80 million a? Ya kelishamiz bundan ham. Ha, kelsin yana gapiring. Ha, yana telefonda kelsak bo'ladi. Savdosi qanchalar bo'lib turibdi aka? Hozir chiqdi mana birinchi. Ha, birinchi kun, endi chiqqanda. Telefon nomeri aytib qo'ying masalan. 97lik. 97lik? 850. 850. 40-14. Variantiga yo'qda? Yo'q. Mana Damas so'ragan obunachilarimizga 2019 yilda ishlab chiqarilgan Damas. Balonlar o'zini radnoy balonlar turibdi. Aka ochtirasizmi? Nima qilay dedi. Salon eshigi ochishkalari poli qilingan, chuqur tashlanmagan holat. 29,000 yurgan avtomashina. Ha, desiz o'ziniki. Hop, metan betan qo'yilganmi aka? Metan bor, balon almashgan. Aha. Bor. Dino ham qilingan ekan. Orqadan polizdan hammasi yangi. Hozir orqadan metallar hammasini ko'ramiz. Orqadan metallar yangi ekan. Mana to'liq ko'rinishi. Narx qancha bo'lyapti aka? Narxini 75 deyamiz. 75 million narx qo'yishyapti. Variantiga bormi? Yo'q. Faqat narxiga. Qayerdagi aka bu? Jarqon tuman avtomashinasi. Telefon nomeri aytib qo'y. Telefon nomeri aytib qo'y. 97 kodi bilan. 244. 3305. Damas so'ragan obunachilarimizga 2015 yilda ishlab chiqarilgan Damas. Balonlar bo'ladigan.
Yangi deyken ne kızı? 90 bin yürgen. 90 bin yürgen işi yapış şükürler ama. Yandan motor kılın yani. Hadavaylardan, zat demoslarda yok. Zor. Zor. Barlar geçe bor. 90 bin kurabek. Motor kılın yani 15 gün bottu. Audi'si işlemesi çıktı ama görünce. Tepe salonlara. Bana orka tomuğunu. Metal alıcı var da? Var. O zaman. O zaman. Tamam, geçe. Trafik açıkanda eke toza mı? Yok, ben ton çıkartıyorum. Ton çıkartıyorum. Narık kança bile? 61 yaptım. 61 milyon narık hocam. Varyantı yem var mı yok mu? Buraylar kütahımız var. Buraya geçe kısa, kısa böyle. Telefon numara ait koyayım. 97 kilo. 97 kilo dolar. 243. 243. 43. 43. 00. 00. Hayırdır ki? Denavda olsun. Denavda olsun. Damas söyleyen abonacılarımız 2009 yılında işlep çıkarılıyor. Damas. Onlar yenge balo mu? Eke amasa. Dört alasayım. İki tas yani iki tas. Ha iki tas yani iki tas. Buraya kaç çabuk gana ki? 576 bin. 576 bin buraya gidiyor. Hop salonumuzda. Zaten askeri kılardı. Motor kılınca. Motor yani. Kemçiliği yok değil mi? Metanlar aması var mı? Yan taraflar ortadan görüyorsun. Metanlar geçe. Narx qancha bo'ladi degan ekan? 45 ta. 45 million narx bo'lsa, variant ham beramizmi yo'q? Barterlar yo'qmi? Barter variant yo'q. Oxirgi narx qancha bo'lsa beramiz? Telefonga kelsa-da. Qayerdagi? Shorchin. Shorch tumanining avtomashinasi. Telefon nomer ayting. 093. Nechilik? 093. Nechilik bosh? 93lik. 93lik. 072 48 72 072 48 72